Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli tomoshabinlar, sizlar bilan men Bahodir. Men bugun bir mavzu haqida gapirmoqchiman, ya'ni gen doverenness va оформление qilish haqida. Shunaqangi tuzilganki, bu gen doverenness bilan оформление, ya'ni insonlarni gen doverenness qilishga majbur qiladigan holatga olib kelib qo'yilgan. Ya'ni 800 ming so'm bilan gen doverenness qilsa bo'ladi, mashina haydab yursa bo'ladi. Siz boshqa odam mashinasini, ya'ni generalni doverenness bilan oldi sotdi qilish sharti bilan olsangiz bo'ladi. Lekin uni juda ham yomon tarafi bor. Bu haqida men video chiqarganman. I kupli prodaja. Mana oldi sotdini qarang. Endi oldi sotdiga keladigan bo'lsak, bitta mashinani Nexia 3 ta masalan, oddiygina Nexia 3 ta olaylik. Polniy peroformleniyasi o'sha notariusdan tortib to gayda nomer taqquncha, o'sha odamning nomiga o'tguncha gideta 5-6 million pul ketadi. Bu degani почти 600 dollar pul degani. Endi bir savol tug'iladi. Bu 600 dollar degan gap, bu qaysi chet eldi, qaysi andozasidan olindi? Aynan mana shu notarius degan narsa, oldi sotdi qilayotganda notarius bizga kerakmi o'zi? Masalan, mashinamni sotyapman, mana shu mashinani sotyapman. Men sotdim deb oq varoqqa yozib bersam, u ham oldim deb oq varoqqa yozib bersa, mana shu narsani gayiga olib borsak bo'lmaydimi? Mashina bu buyum. Buni hech qanday bir insonni qadriga tenglashtirib bo'lmaydi bu narsani. Bu bor yo'g'i birinchi nuqtadan ikkinchi nuqtaga olib boradigan bir buyum xolos. Nima uchun biz buni оформлениясini, переоформлениясini notariusga olib borib, undan keyin yana GAIga olib borib, o'tib ketsa yana jarima, yana bir balo, yana bir balo. 600 dollar, 6 million pul sarflashimiz kerak bu temirni uni nomidan buni nomiga o'tkazish uchun. Bor yo'g'i nima sababdan? Mana shu narsa bo'yicha nima uchun deputatlar, hurmatli Alisher Qodirov, musofirlarga yopishguncha mana shu narsani ko'tarsangiz bo'lmasmidi? Biz ovoz bermasmidik sizga? Aynan mana shu narsalar bo'yicha mana hozirgi amaldagi prezident saylovida ishtirok etayotgan birorta bir nimalardan ko'rmadim, mana eshitmadim men. Maqsuda Vorisovami? Mana eshitmadim. Eko partiyami? Kim? Eshitmadim. Yana kim bor? Yana bir kishi bor. Undan ham eshitmadim. Nima uchun xalq tomon bo'ladigan, xalqni ozgina bo'lsa ham xalqqa bir foydali bo'ladigan biror narsa haqida tiq etib gapirib chiqmadinglar? Hurmatli mana prezident sayloviga qo'yilgan hurmatli deputatlar, biz sizlarni tanimaymiz, biz sizlarni bilmaymiz. Nima ish qilganlaringizni biz bitta Alisher Qodirovni bilaman xolos. U ham chiqaverib ijtimoiy tarmoqlarda shov-shuv bo'laverib tanib qolganmiz. Aslida Alisher Qodirovni ham tanimasdik. Nariga ikkita nomzodni-ku tanimaymiz biz. Biz qilmagan ishiga, ya'ni gapirilmagan gapiga biz qanday ovoz beramiz? Bo'ldi, muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga ovoz beraman. Ulardan bir hech qanaqa bir tayinli gap yo'q, birorta bir gap yo'q. Chiqib olib bir yo'bo'lmasa bir qandaydir taklif berish yo'q, jo'yaliroq bir taklif berish yo'q. O'sha narsani aytmoqchi edim. Hurmatli deputatlar, iltimos, mashinani peroformleniyasi hech bo'lmasa xalqqa yordam bo'lsin, iltimos sizlardan. 600 dollar, 6 million o'ta ko'p. Mana kecha bir o'qituvchi gapirib chiqdi. Majbur bo'lganidan gapirib chiqdi. O'sha mana shetidan kelib chiqib ketganidan gapirib chiqdi da oxiri. Oxir 6 million so'm to'lab bitta mashinani nomimga o'tkazish uchun temirda u odam nomidan bu odam nomiga o'tkazish uchun 6 million so'm sarflaganiga jinni bo'lib qoldi haligi o'qituvchi. Nima qilishini bilmay qoldi o'zi o'qituvchi. 2 million oylik oladi. 2 million pulini u notariusga 15 minutda ishda sarf qildi o'zi u davlat. Endi mana 6 millionni qarz havola qilib protsentga pul olib olaman deguncha hali 10 kun sirog o'tib ketgan ekan. Uni yana 135 bilan yana jarimasini to'lab yana 6 million ustiga yana pul qo'shilyapti. Nima holat bu? Qani bir soddalashtirish, peroformleniya qilinganda nima soddalashtirish uchun takliflar bildirildi deputatlar tomonidan? Axir bizlar mana telefondan darsa o'chirib olishimiz kerak. Aslida bizlar o'tirgan joyimizda men GBBni yozaman, telefonimdan ilovaga teraman va o'chiritimni olaman o'sha paytida. Men soat 20-chi kuni 3 kundan keyin soat 10 da boraman, bo'ldi. Mendan boshqa hech kim bo'lmaydi. Faqat meni qabul qiladi. Chiqadi, mashinani tars-tars tekshiradi, bo'ldi, vsyo. Bor olib-borasan 20 minutdan oshmasligi kerak. Uni narxi 500 dollar emas, 500 ming so'm bo'lishi kerak aslida. Bitta mashinani gaydan uni ichida nomeri-yu, tex pasporti-yu, balobattari-yu 500 ming so'm bo'lishi kerak aslida. Yo'l fondiga to'laymiz 3 million. Har mashina aylanganda yo'l fondiga pul to'laymiz. Sotilganda. Yana yo'l fondiga to'lov, yo'llarimiz tilladan bo'lib ketish kerak edi, davno. Tilla bo'lib ketdi, tillaning ustida mashinalar to'rimiz berib chaylat yurishimiz kerak edi aslida. Mana shu ayniqsa GAI sistemasi bo'yicha, mashinalarni peroformleniyasi sistemalari bo'yicha soddalashtirish va ularni o'chiritni yo'qotish aynan GAIdagi bo'lgan
o'sha gaydagi bo'lgan muammolarni kassani borsangiz bitta qiz 40 ta odam o'chirib bir-birini ustiga chiqib ketyapti mana shunaqasiga. Onlayn klikdanmi nimadir qilib shu iloji bo'lsa kassani yo'qotib yuborish kerak. Taytubi bilan. Joyida plastik berdi, joyida to'ladi, joyida manga aka 20 minut bo'ldi, ketdi keyingisi. Mana shunday bo'lishi kerak emasmi? Email kod degan narsa bor edi. Ey, 24 soat ichida ishlab chiqdinglar-ku. Email kodni joriy qilib tashladinglar-ku. Nahot bitta gayni, perafarmleniyasini, mana shu kalitni men ana odamga berishim uchun, qonuniy tarzda berishim uchun mana shu gaydagi, mana shu to'lov sistemasi, kutish sistemasini biz shuni osongina bir soddalashtirib variant qila olmasak, qisa bo'ladi. Shunday qisa bo'ladiki, asti qo'yavering. Shunday qisa bo'ladiki, 20 minutga qolmay shatdan 10 oy chiqib ketish kerak o'sha odam. 500 ming so'm bilan 50 dollar bo'lishi kerak. 500 dollar emas, 50 dollar bo'lishi kerak aslida. Judayam borku, judayam qiyin, judayam qiyin. Bitta mashinani olgan odam pushaymon yeydi olganiga. Uni yugur-yugurga va o'lib ketadi. Mana patinkasining tagi yiyilib ketadi. Bor kel. Hurmatli deputatlarimiz, iltimos, nomzodlardan tashqari deputatlarimiz ham bor. Undan oldingi deputatlar saylovida biz saylagan deputatlar ham bor. Jo'yali taklif bilan chiqinglar. Men deputat bo'lsam, millionta taklif qo'yaman. O'sha qiyin bo'lgan dokumentatsiya ishlarini, qiyin bo'lgan soddalashtirish variantlari haqida millionta, milliardta taklif berib tashlayman. 1 soat ichida, 1 minut ichida beraman shu taklif. Men berib qo'limdan keladi. Agar men deputat bo'lsam, nima uchun hozirgi deputatlarimiz nima uchun saylovdan keyin yo'qolib qolasizlar? Topolmaymiz, tanimaymiz sizlarni. Umuman tanimaymiz. To prezident saylovi bo'lguncha tanimas ekanmiz mana 3 ta nomzodni. Nahotki. Bu savol. Biz o'zimmi, shaxsiy fikrimni gapiryapman. Mana shunday xalqimizga kerakli bo'ladigan, xalqimizni mana shu dokumentatsiya ishlari bilan umri o'tmaydigan, umri o'tib ketib qolmasligi kerak-da. Bu faqat dokument bilan shu umri o'tib ketib qolgan. U ertalab kelgan odam kechqurun tex pasportini obshiy qilib yig'ib beryapti. Falonchi, pismadochi, ma. Joyida berib yuborish yo'q. Tizimni joyiga keltirishni nahot iloji bo'lmasa, mana shu gay sistemasida. 30 yil o'tib ketdi. Hurmatli deputatlar, mana 30 yil o'tib ketdi. Ya'ni qancha vaqt ichida mana shu gay sistemasi bir mashinani spokoyni bir 2 soat ichida aformat qila olamiz. Qachon? Mana shu narsalar haqida fikr beringlar. Bizlar sizlarni olqishlaylik. Bizlar sizlarga ovoz beraylik kerak bo'lsa. Bitta xalq uchun taklif berib chiqinglar mana. Osonlashtirish, xalqni dokumentatsiya bilan yugurtirmaslik, kassalarda o'chirib bo'lmaslik yo'llarini. Emay kodni bir kunda o'ylab chiqdinglar-ku. Buni ham o'ylanglar. Qisa bo'ladi. Faqat yurak bo'lish kerak, yurakda ozgina xohish bo'lish kerak. Ozgina xalqning ichiga kira bilish kerak. Tamom. Shaxsiy meni bu fikrlarim. Bemalol kommentariyaga fikrlaringizni yozib qoldirishlaringiz mumkin. Salomat.